Kadimgidek bo'ybastlari yarashgan, kostyumlar yarashgan, kostyum shimlar yarashgan, ha qizlar qarashgan, kostyum shimlar yarashgan. Shahrizodaxon Bunyodbekni rosa qizlar qarashgan, u talashgan. Birorta qizga qaramasdan Shahrizodaxonni tanlagan Bunyodbekka ko'p salom. Hangi jo'ralar? Eshitilmayapti. Salom, salom, kelin salom. Bek yigit, sher yigit, zo'r yigit, boy yigit. Sizga salom, yor yor. Egring qani, Shahrizoda, bukiring qani, Shahrizoda. Sevgi muhabbatga to'la salomlar sizga taqdim etildi, Bunyodbek. Ahdingiz, sevgingiz, muhabbatingiz abadiy bo'lsin, ilohim. Baxtli bo'ling. Salom, salom, kelin salom. Barcha aziz mehmon